Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi matematika darsimizni boshlaymiz. Darsga tayyor bo'lsangiz, mavzuni yozib oling, masalalar yechish. Avvalgi darsda siz bilan o'nlik asrlarni ko'paytirish mavzusini o'rgangan edik. Bugun esa mana shu bilimlarimizni mustahkamlaymiz. Buning uchun darslikdagi 499-masalani yechamiz. Qulay usul bilan hisoblang. Bunda 0,5 ni 2 ga ko'paytirsak 1 ga tengligini, 0,125 ni 4 ga ko'paytirsak u ham 1 ga tengligini, 0,1125 ni 8 ga ko'paytirsak u ham 1 ga teng ekanligini inobatga oling. Demak, mana shularni hisobga olib biz ko'paytirishni boshlaymiz. Demak, 0,15 ko'paytirib 5,138 ko'paytirib 2. Buning uchun biz ko'paytirishni o'rin almashtirish qonunidan foydalanib, mana bu ko'rinishda yozib olishimiz mumkin. 0,5 ko'paytirib 2 ko'paytirib 5,138. Bunda avval biz 0,5 ni 2 ga ko'paytiramiz. Chunki uni ko'paytirsak 1 ga teng bo'ladi. Shuning uchun ham mana shu ko'rinishda yozib oldik. Endi esa 1 ni 5,138 ga ko'paytirsak, 5,138 ni o'zi hosil bo'ladi. Shunday qilib, ko'paytirish qonunidan foydalanib qulay usulda hisobladik. Endi esa 0,125 ni 0,1823 ga ko'paytirishimiz kerak va keyin 8 ga ko'paytirishimiz kerak ekan. Biz yana ko'paytirishni o'rin almashtirish qonunidan foydalanib, mana bu 2-chi va 3-chi ko'paytiruvchilarni o'rnini almashtirib yozamiz va natijada 0,125 ni 8 ga ko'paytirib olamiz. Bu esa 1 ga teng. Demak, 1 ni 0,1823 ga ko'paytirsak, 0,1823 hosil bo'ladi. Endi keyingi misol. Qani buni o'zingiz mustaqil ravishda bajaringchi. Bunisida endi 57,2 va 0,2 ning o'rnini almashtirib olamiz va 5 ko'paytiruv 0,2 ko'paytiruv 57,2. Buni hisoblash uchun avval 1-chi va 2-chi ko'paytiruvchilarni ko'paytirib oling. Bu nechiga teng bo'ladi deb o'ylaysiz? 0,15 ni 2 ga ko'paytirsak 1 ga teng. 5 ni 0,2 ga ko'paytirsak ham 1 ga teng. Chunki 2 va 5 ni ko'paytmasi 10 ga teng. Virguldan keyin bir xona 0 ni olib tashlasak u 1 ga teng bo'lib qoladi. Demak, 0,5 ni 2 ga ko'paytirish va 5 ni 0,2 ga ko'paytirish o'zaro teng. Shunday qilib, bu ko'paytma 1 ga teng. 1 ni 57,2 ga ko'paytirsak 57,2 hosil bo'ladi. Keyingisi ham xuddi shu kabi bajariladi. Qani o'zingiz mustaqil ravishda bajaringchi, sizda qanday natija hosil bo'lar ekan. Buning uchun albatta ko'paytirishni o'rin almashtirish qonunidan yoki guruhlash qonunidan foydalanishingiz mumkin. Hisobladingizmi? Bu yerda endi 1 hosil bo'lmaydi. 2,15 ni 4 ga ko'paytirsak 10 hosil bo'ladi. Chunki 0,125 ni 4 ga ko'paytirsak unda 1 hosil bo'lardi. Bu yerda esa 2,15. Shuning uchun ham 10 hosil bo'ladi. 10 ni 0,123 ga ko'paytirsak, virgulni bir xona 10 ga suramiz va natijada 2,13 hosil bo'lar ekan. Sizda ham shunday natija chiqdimi? Agar shunday natijalarga erishgan bo'lsangiz, demak siz o'nlik asrlarni ko'paytirishni va ko'paytirish qonunlarini yaxshi o'zlashtiribsiz. Endi esa keyingi masalaga o'tishimiz mumkin. Bu 500-masala. Qulay usul bilan hisoblang. Albatta bu yerda ham ko'paytirish qonunlarini qo'llaymiz. Keling, buni birgalikda doskada bajaramiz. Ayrim misollarini hisoblaymiz. Mana birinchi misol 1,12 ko'paytiruv 6,7 qo'shuv 3,13 ko'paytiruv 1,12. Qani nima deb o'ylaysiz? Qaysi qonunni qo'llashimiz mumkin? Albatta ko'paytirishning taqsimot qonuni. Chunki bu yerda mana bir xil ko'paytuvchilar bor. U 1,12 umumiy ko'paytuvchini qavsdan tashqariga chiqarib yozishimiz mumkin. Shunday ekan 1,12 ko'paytiruv qavs ochamiz. Qavs ichiga esa 6,7 qo'shuv 3,13 ni yozib olamiz. 6,7 qo'shuv 3,13 barobar. Endi qavs ichidagi yig'indini hisoblang. Qani nechiga teng? 6,7 ga 3,13 ni qo'shsak, barakalla 10 hosil bo'ladi. Demak, biz 1,12 ni
10 ga ko'paytirishimiz kerak ekan. Bunda virgulni bir xona 10 ga suramiz. Chunki 10 ga, 100 ga, 1000 ga va hokazo shunday sonlarga ko'paytirish qonunini o'rganganmiz. Shunday ekan, birdan keyin bitta 0 borligi uchun virgulni ham bir xona 10 ga suramiz va natijada 12 hosil bo'ldi. Xuddi shunday ikkinchi misolni ham qani mustaqil ravishda bajarishga harakat qilingchi. Bu yerda bir xil ko'paytuvchilar mavjudmi? Ha, mana 21.3, 21.3. Mana shu sonlarni qavsdan tashqariga chiqarib yozib oling va qavs ichiga qolgan sonlarni yozishingiz mumkin. Demak, 21.3 ko'paytiruv, qavs ichida esa 4.8 qo'shib 5.2 ni yozamiz. 4.8 qo'shib 5.2 barobar. Avval qavs ichidagi yig'indini hisoblang. 10 ichiga teng bo'lar ekan, barakalla 10 ga teng bo'ladi. Shunday qilib 21.3 ni 10 ga ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni virgulni bir xona 10 ga surar ekanmiz va ko'paytma 213 ga teng bo'ldi. Mana shunday qilib ko'paytirishni taqsimot qonunidan foydalanib, bu masalalardagi misollarni demak qulay usulda hisobladik. Sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, qolgan misollarni mustaqil bajaring. Keyingi masalaga o'tamiz. 508-chi masala. Mars sayyorasi quyosh atrofida sekundiga 24.1 kilometr tezlikda aylanadi. Mars asi 5 sekundda, B'si 3.2 sekundda, D'si 12.8 sekundda va E'si 1 minutda qancha yo'l bosadi? Qani, hisoblashni boshladingizmi? Qanday qilib hisoblashimiz kerak? Buning uchun, demak, 1 sekunddagi qancha masofani bosib o'tishi ma'lum bo'lsa, 5 sekundini topish oson. Buning uchun mana shu 24.1 ni 5 ga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 24.1 ni 5 ga ko'paytiramiz. 24.1 ni 5 ga ko'paytirish uchun xuddi 241 ni 5 ga ko'paytirgani kabi amalga oshiramiz. Bunda ko'paytma 1205 ga teng bo'ladi. Va o'nlik asrda virguldan keyin bitta raqam borligi uchun ko'paytmadan ham o'ng tomondan bitta xonani ajratib, virgul yozishimiz mumkin. Bunda 120.5 kilometr masofani bosib o'tgani aniq bo'ldi. Endi esa 3.2 sekundda qancha masofani bosib o'tganini aniqlashimiz mumkin. Xuddi shunda 24.1 ni 3.2 ga ko'paytirishimiz kerak. Buning uchun 241 ni 32 ga ko'paytiramiz. 2 ni ko'paytirib olamiz. Bunda 482 hosil bo'ldi. Endi esa 3 ni ko'paytirib chiqamiz. Bu esa 723 ga teng ekan va ularni yig'indisi 7712. Shunday qilib ko'paytma 7712 ga teng. Endi esa virgul ajratishimiz kerak. Demak, o'nlik asrlarda nechta xona bor virguldan keyin? 1, 2 ta. Demak, 2 ta raqam borligi uchun o'ng tomondan 2 ta raqamni ajratib virgul qo'yamiz. 77.12 kilometr masofani 3.2 sekundda bosib o'tar ekan. Keyingisi 12.8 sekunddachi. Demak, 24.1 ni 12.8 ga ko'paytirishimiz kerak. Xuddi avvalgilari kabi 241 ni 128 ga ko'paytirib olamiz. Avval 8 ni ko'paytirib chiqamiz. Bunda 1928 hosil bo'ldi. Endi esa 2 ni har bir songa ko'paytirib 482 ni hosil qildik. Keyin 1 ni ko'paytiramiz va bu yerda 241 hosil bo'ldi. Mana tegma-teg yozib oldik. Endi bu sonlarni qo'shishimiz kerak. Va shunda ko'paytma 30848 ga teng bo'ldi. Endi esa o'nlik asrlarda virguldan keyin nechta raqam borligini sanab chiqamiz. 1, 2 va ko'paytmadan o'ng tomonidan 2 ta raqamdan keyin virgulni qo'yamiz. 308.48 kilometr masofani bosib o'tibdi. Yesida 1 minutdachi deb so'ralgan. Siz yaxshi bilasizki, 1 minut 60 sekundga teng. Shunday ekan 24.1 ni 60 ga ko'paytirsak bo'ldi. Buning uchun 0 ni tashqariga chiqarib yozib olamiz va 6 ga ko'paytirish bilan amalga oshiramiz. 0 ni tushirib qo'yamiz. Shunday qilib 14.460 hosil bo'ldi.
Bu yerde virguldan keyin bitta raqam borligi uchun biz ham ko'paytmadan bir xonani o'ng tomondan ajratib 0 ni yozamiz. Shunday qilib 1446 kilometr masofani 1 minut ichida bosib o'tgan ekan. Mana bu topshiriqni ham bajarib oldik. Sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi masalaga o'tishimiz mumkin. Bu 509-chi masala. Maktab dahlizining bo'yi 30.24 metr, eni 6.12 metr. Maktab dahlizining yuzini toping. Javobni 100dan 1 gacha yaxlatlang. Siz yaxshi bilasizki, demak, to'rt burchak shaklidagi dahliz albatta to'rt burchak shaklida berilgan, bo'yi va eni berilganligi uchun buni bilishimiz mumkin. Demak, bo'yi va enini ko'paytirib, uni yuzini hisoblashimiz mumkin. Shunday qilib, agar bo'yi va enini A, B harflari bilan belgilab olsak, yuzini S harfi bilan belgilaymiz va S barobar A ko'paytirib B ga teng. Endi esa ko'paytmani hisoblaymiz. Shunday qilib, 30.24 ni 6.12 ga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun avval 2 ni ko'paytirib chiqamiz. Bunda 6048 hosil bo'ldi. Endi esa 1 ni ko'paytirsak, 3024 ni o'zi hosil bo'ladi. 6 ga ko'paytiramiz. Bunda 18144 hosil bo'ldi. Mana har birini ko'paytirib, endi bularni qo'shib olamiz. 8 ni o'zi tushadi. 4 ga 4 ni qo'shsak 8, 2 ga 4 ni qo'shsak 6, 6 ga 4 ni qo'shsak 10 bir dilda, 3 ga 1 ni qo'shsak 4 dildagi bilan 5, 8 va 1 ni o'zini tushirdik. Endi esa 10 lik kasrda virguldan keyin nechta raqam borligini aniqlab olamiz. Birinchisida 2 ta, ikkinchisida ham 2 ta, jami 4 ta ekan. Demak, ko'paytmaning o'ng tomonidan 1, 2, 3, 4 ta raqamdan keyin virgulni qo'yamiz. Bu esa 185.10688 ga teng bo'ldi. Endi esa masala shartiga ko'ra 100dan 1 gacha yaxlitlashimiz kerak. Bu yerda 100dan 1lar xonasida nechta raqam yozilgan? E'tibor bering. Ha, barakalla, 6 raqami yozilgan. Mana endi mana shu raqamdan keyingi songa e'tibor beramiz. Keyingi raqamimiz 8 ekan. 8 5 dan katta bo'lganligi uchun, demak 6 ga 1 qo'shiladi. Ya'ni 5 yoki 5 dan katta bo'lsa 1 qo'shiladi, agar 5 dan kichik bo'lsa qo'shilmaydi. Yodingizdami yaxlitlash? Mana shu kabi, demak qolganlari esa mana shu 6 dan keyin kelgan raqamlar 0 ga aylanib ketadi. Shunday qilib 185.107 ga teng bo'ldi. Mana topshiriqni bajardik. Javobni yozib qo'yishimiz mumkin. Demak, bu maktab dahlizining yuzi 185.107 kvadrat metrga teng ekan. Bu masala ham sizlarga tushunarli bo'lsa, keyingi masalaga o'tishimiz mumkin. Bu 510-chi masala. 1 kilogram shakar narxi 5200 so'm. Tarozida tortilgan shakar uchun necha so'm to'langan? Bu birinchi rasm tasvirlangan va u yerda tarozida yozilgan massa bu 3 kilogrammi 500 gram ekan. Buni avval kilogrammlarda ifodalab olamiz. 3 kilogrammi 500 gram 3.5 kilogramga teng. Endi esa 1 kilogrammi 5200 bo'lganligi uchun 3,5 kilogrammni topishimiz kerak. 5200 ni 3.5 ga ko'paytiramiz. Avval 5 ni ko'paytirib olamiz. Bunda 26000 hosil bo'ldi. Endi esa 3 ga ko'paytirib chiqamiz. Bunda 15600 hosil bo'ldi. Mana shu ko'rinishda tegma-teg yozib olib, endi bu sonlarni qo'shamiz. Mana nollarni tushirdik. 6 ga 6 12 bir dilda. 7, 8 dildagi bilan va 1. Endi virgulni ajratishimiz kerak. Bu yerda 10 lik asrda bir xonagina turibdi. Virguldan keyin bitta raqam. Shuning uchun mana o'ng tomondan bitta raqamni ajratamiz. Va bu 0 ni tashlab yuborsak bo'ladi. Natijada 18200 so'm ekan. Mana shunday qilib javobni yozishimiz mumkin. 18200 so'm, demak, to'langan. Bu topshiriq ham sizlarga tushunarli bo'ldimi? Demak, biz 10 lik asrlarni ko'paytirishni o'rganib olganimizdan keyin mana bu ko'rinishdagi kilogram va gramlarda ifodalangan sonlarni kilogramlarda ifodalab olib, keyin esa amallarni bajarishimiz mumkin bo'lar ekan.
517-ci məsələyə etibarınızı qaratın. 1 kilogram quruç narxı 8800 som. 1 kilogram konfet narxı isə 1850 som. Ayol dükandan 3,5 kilogram quruç və 0,8 kilogram konfet satıb aldı. Ayol xarit üçün neçə som tələgən? Bunu anıqlab alışımız üçün əlbəttə demek guruçning narxını guruçning massasiga ko'paytirishimiz kerak ve konfetning narxını konfetning massasiga ko'paytirib, keyin esa ularni qo'shishimiz kerak bo'ladi. Hisoblashni boshladingizmi? Avval guruchni hisoblab olamiz. Guruchning narxi 8800, uni 3,5 uning massasiga ko'paytiramiz ve bu 30800 so'mga teng bo'ldi. Endi esa xuddi shunday konfetning massasini uning narxiga ko'paytiramiz. 1850 ni 0,8 ga ko'paytirsak 1480 so'm aniqlandi. Shunday qilib, guruch uchun sarflangan pul miqdorini va konfet uchun sarflangan pul miqdorlarini aniqlab oldik. Endi esa ularni qo'shamiz. Va 30800 ga 1480 ni qo'shadigan bo'lsak, 32280 so'm hosil bo'ldi. Javob 32280 so'm, demak, sarflangan ekan. 518-chi masala. 1 kub metr paxtaning massasi 0,8 tonna. 1 kub metr tuproqning massasi 1,176 tonna. 0,175 kub metr tuproq og'irmi yoki 15,8 kub metr paxtami? Buni aniqlash uchun avval 0,175 kub metr demak tuproqning massasini va paxtani 15,8 kub metr paxtani massasini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun ko'paytirishdan foydalanamiz. Albatta 0,175 ni 1,176 ga ko'paytiramiz. Va bu tuproqning massasi. Bunda 1,32 tonna hosil bo'ldi. Endi esa xuddi shunday paxtaning massasini aniqlaymiz. 15,8 ni 0,8 ga ko'paytiramiz. Bu esa 1,1264 tonnaga teng bo'ldi. Bu paxtaning massasi. Endi solishtirishimiz mumkin. Qani nima deb o'ylaysiz? 1,32 kattami yoki 1,1264 kattami? Barakalla 1,32 katta. Chunki mana undan birlar xonasidagi sonlarni taqqoslasak 3 2dan katta. Shunday ekan, tuproq paxtaga nisbatan og'ir ekan. Mana bu topshiriqni ham bajarib oldik. Sizlarga bu ko'rinishdagi masalalarni yechish tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun vazifalarni yozib oling. Darslikdagi 516-dan 520-gacha bo'lgan masalalarni yechish. Bu masalalar darslikning 114-chi betida keltirilgan. Bugungi o'rgangan masalalarimizdan foydalanib, bu topshiriqlarni ham mustaqil ravishda bajarishga harakat qiling. Shunday qilib, darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha, salomat bo'ling.